Assalomu alaykum qadrli sport muxlislari. Bugun Sport So'z haftasi ko'rsatuvining navbatdagi soni sizlarga taqdim etilmoqda. Ushbu dasturni doimgidek Kamina Bekzotisayev hamda Uzreport va Futbol TV telekanallari sharhlovchisi Davron aka Fayziyev bilan birgalikda olib boramiz. Xabaringiz bor, qadrli do'stlar, O'zbekiston futboli rahbariyatida bir necha kun oldin o'zgarishlar bo'ldi. O'zgarishlar bo'lishi davom etmoqda. Jumladan kuni kecha O'zbekiston professional futbol ligasi bosh direktori Omon G'ofurov ham o'z arizasini yozib lavozimini tark etgani va uning o'rniga Davron Shoqirbonov tayinlangani, undan oldinroq esa Umid Ahmadjonov o'rniga FIFA referisi, O'zbek futboli faxriysi Ravshan aka Ermatov O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi birinchi vitse-prezidenti etib saylandi. Dastlabki mavzuni mana shu futbolimizdagi o'zgarishlarga bag'ishlaymiz. Davron aka, mana futbolimizdagi o'zgarishlardan xabaringiz bor. Mana hozirgi kunda hamma turlicha fikrlar bildirmoqda-da. Umid Ahmadjonovni qilgan ishlari, yaxshi ishlari, yomon ishlari, Ravshan Ermatovning futbolimiz tepasiga kelishi, rahbarlik lavozimida boshqarishi, mana shu o'zgarishlarga fikringiz qanday bo'ldi? Endi agar avvalgi rahbariyat haqida gapiradigan bo'lsak, mana Umid Ahmadjonov yoki Omon G'ofurov endi bizda mana faqat futbolda emas, ko'p sohalarda lavozimidan ketgach, masalan biror bir lavozimni egallab turgandan keyin lavozimidan ketgach, bir juda ko'p bosim bo'ladi, bosim ostida qoladi va shuning evaziga qanaqadir bir lavozimni egallash ishtiyoqi odamlarda boshqa tomonini o'ylashga majbur qiladi. Bu lavozimni egallab turgandan keyin keyingi holat qanaqa bo'ladi deb. Endi misol uchun boshqa davlatlar misolida aytadigan bo'lsak, ko'pincha lavozimidan ketdi, bo'ldi. Boshqa yo'nalishida ishini davom ettiradi. Shunga ketib bo'ldi, davri o'tdi, ortda qoldi. Hozir ular haqida bir yomon bo'ldi, juda anaqa bo'ldi deb gapirish noto'g'ri deb bilaman. O'sha payt gapiriladigan bo'lsa, o'sha payt gapirish kerak. Endi to'g'risi men shaxsan har xil o'lchovlar natijasida, misol uchun shaxsiy qarashlarim natijasida yaxshi ishlarni ham ko'rdim. To'g'ri, bitta juda katta kamchilik kalasida ham bu futbol odami bo'lmagani, ya'ni futbol ichidan emas, tashqaridan olib kelingani va futbolning o'ziga xos spesifikasini tushunish jarayoni davomida ba'zi noto'g'ri qarorlar ham bo'lgan. Shu tomonlari kamchilik, plus taraflarini endi o'sha ko'pchilik e'tirof etadigan pluslar. Birinchidan terma jamoa, shu o'rtoqlik o'yinlari, yaxshi murabbiy jalb etilishi va shunga o'xshash pluslar. Nima deymiz? Pluslar ham bo'ldi, minuslar ham bo'ldi. Qisqa muddat bo'lsa ham shu futbolimiz rivojida harakat qilishdi va omad tilaymiz. Endi futbol shunaqa sohaki, unda tashqaridagi odamlar ham uni juda yaxshi tushunishini his etadi. Va bu bor gap, har qanaqa muxlis ham futbolni mutaxassis darajasida tushunaman deb his qiladi. Shuning uchun futbolda ishlaydigan odam, ayniqsa futbolni ichidagi odam bo'lishi muhimligi ko'rindi. Ya'ni odamlarni qabul qilish qiyin bo'ldi bu rahbariyatni. PFL boshchiligida ham, o'sha UFA boshchiligida ham qabul qilishi qiyin bo'ldiki, futboldan uzoq odam sifatida. Ayniqsa futbol jamoatchiligining o'zi qabul qilishi qiyin bo'ldi. Shuning uchun endi o'z-o'zidan avtomatik tarzda keyingi mavzuga yetib keldimki, futbol ichidagi odamlar tayinlandi endi mana. Futbol ichidagi odamlar, ya'ni birinchi o'sha Ahmadjonov va uning jamoasiga yog'dirilgan tanqid bu yerda bo'lmaydi. Ya'ni bular futbol odami emas-ku, futbolni qanchalik darajada tushunadi degan tanqidlar Ravshan Ermatov va uning jamoasiga nisbatan ishlatilmaydi. Bo'ldi. Bu tomondan e'tirozlardan xolis bo'ldi.
boshqa tomondan olib qaraganda mas'uliyat 2 karra oshadiki, endi har bitta qarordan keyin bu futbol odami-yu, futbolni juda yaxshi tushunadi-yu, o'zi shundan chiqqan-ku degan e'tibor ham kuchayadi oldingiga nisbatan. Futbol ichidagi odam sifatida bosim, boshqa tomonlama bosimga duch keladi. Lekin Ravshan Ermatov hammamiz bilamiz. Hamma Ravshan Ermatovni o'ziga bir tanish, aka-uka, do'st, futbol jamoatchiligi. Negaki bu odam diplomat. Birinchi navbatda, agar insoniy jihatlarni oladigan bo'lsak, hakamlik xususiyatini hamma biladi. Butun dunyo biladi. Rekordchi, butun jahon tan olgan hakam. Insoniy jihatlarni oladigan bo'lsak, uni tanigan, bilganlar hammasi uni o'ziga qanaqadir yaqinlik tomonini his qiladi. Negaki bu odam diplomat, hamma bilan til topishish, hammani muomalasini qilish, har bitta odam ko'nglini olishni biladi. Bu tomondan menimcha kollektivga qulay tomoni bo'ladi, ular bilan ishlaydigan kollektivga. Boshqa jihatni oladigan bo'lsak, men Ravshan Ermatov bilan har xil musobaqalar, marosimlar, tadbirlarda, tabiiyki, men sharhlovchi sifatida, ular hakam sifatida ko'p to'qnash kelardik. To'qnash kelgan vaziyatlarda bir narsani ko'rardimki, ish jarayonidagi Ravshan Ermatov umuman boshqa odam. Mana hayotda samimiylik, insoniy jihatlar hammasi qoladi, lekin shu bilan birgalikda qat'iylik qo'shiladi. Talab jismoniy jihatdan Ravshan Ermatov futbolchilardan kam bo'lmagan mashg'ulot o'tkazadi har kuni. O'zi o'tkazish bilan birgalikda atrofidagi unga aloqador hakamlarni ham majbur qiladi. Ular hammasi maksimal formada, doim. Hatto tashqi ko'rinishini ko'rsangiz ham, misol uchun 40 yoshligi, haligi biz 40 yoshli odamlarga xos bo'lgan bir sal qorin qo'yish yoki sal vazn oshish, unaqa narsa ko'rmaysiz. Ideal formada har doim. Ya'ni shu yoshgacha jismoniy yuklamalar futbolchilarnikidan kam emas, buni bilaman. Undan tashqari doimiy o'qib, izlanib borish. Haligi ruscha aytganda gramatniy odam deydi, gramatniy odamligi. Ana shu jihatlari menimcha bu lavozimga mos bo'lsa kerak. Endi qiyinchilik tomoni ham bo'ladi. Qiyinchilik tomoni juda katta bo'ladiki, bu futbol rahbariyatida ishlagan odam borki, tanqidga uchraydi. Ertami, kechmi baribir qaysidir qarori, qaysidir fikri, qaysidir nimasidir yoqmaydi odamlarga va tanqidga uchraydi. Tanqidga qanaqa munosabat bildiradi Ravshan Ermatov? Men uchun bu qorong'u. Ya'ni shu kungacha biz Ermatovni yurtimizdagi balki eng taniqli shaxslardan biri sifatida bilamiz. Eng sevimli shaxslardan biri sifatida ham bilamiz. Tanqidga qanday qaraydi? Bosim ostida qanday ishlaydi? Mana bu narsalarni yo'l-yo'lakay endi kuzatib, jarayonda chetdan turib o'zimiz uchun xulosa qilamiz. Futbolimizga bu nima beradi? Mana kunigacha Abramov aytibdi-yu, endi o'sha futboldagi odamlarni tushunadigan odamlar keldi va bu biz uchun bir qanaqadir yengillik bo'ladi deb gapiribdi. Ya'ni futbol jamoatchiligi undan kutayotgan narsa, o'zi shu narsani boshidan o'tkazgan odam sifatida ularning muammolari, ularning ichida qiynayotgan qanaqadir dardlarini his etish unda ko'proq bo'ladi. Bitta savol ko'pchilikni qiziqtirmoqda. Ravshan Ermatov nima uchun rahbarlik lavozimiga tayinlandi? Buni plyus va minuslari nimalardan iborat? Endi sizningcha siz bilmasligingiz mumkin masalan, ha? Nima uchun tayinlandi degan savol. Hop. Bu biroz kulgili savol. Hop. Negaki hozir futbolimizda u hakam-ku, masalan, o'yinlarni boshqarishi, keyingi jahon chempionati o'yinni boshqaradigan hakamlar ro'yxatida shuni e'tiborga olgan, nega hali faoliyatini tugatmay turib tayinlandi. Aynan shuni nazarda tutib savol beryapman. Unaqa bo'lsa tushunarli, ya'ni hali muvaffaqiyat
maqsadga erishishi mumkin bo'lgan yo'ldan voz kechishga majbur bo'lib turib, bu yo'nalishni tanladi degani tushunarli. Lekin agar Ermatovni nimaga o'zi tayyorlashdi degan ma'noda bo'lsa, bu g'alati savolki, bu Ermatovdan boshqa futbolimizda jahon tan olgan insonni topib bo'lmaydi. Ya'ni kerak bo'lsa FIFA, AFK bularni hammasi biladi Ermatov. Hammasi u bilan ishlashga menimcha jon deb tayyor. Bu tomondan menimcha nega u tanlangani bo'yicha savol noto'g'ri. Lekin nega u rozi bo'lgani? Shu savol qiziq savol. Negaki rostdan ham hali oldida yana bitta jahon chempionati bo'lishi mumkin. Fakt emas bu, lekin hali hech kimga bunchalik ko'p jahon chempionatini bermagan FIFA. Uni chaqirarmidi yo'qmi, bu ham so'roq ostida. Muntazam ravishda AFK turnirlarida qatnashib turayotgan edi bu borga. Lekin uni to'xtatmasa ham bo'ladi, misol uchun. Deylik, jiddiy o'yinlar saralash siklida bo'lsa, endi balki o'rtoqlik o'yinlarini kamaytirgan holda, tabiiyki O'zbekiston chempionatida ishlamagan holda formani ushlab turib, saralash siklida ishlab ketsa bo'ladi. Menimcha buni bir-biri bilan haligi anaqa qilsa bo'ladi, chunki bo'ladi-yu ba'zida murabbiylar Olimpiya terma jamoasini ham boshqaradi, milliy terma jamoa. Endi ular murabbiyda yoki klubni ham. U hakam, ham futbolni endi amalda boshqaradigan rahbarida. Yo, murabbiy va masalan viloyatdagi o'yinlarni boshqargani borsa, unga qanaqa? Yo, menimcha O'zbekistonda ishlashi aniq to'xtatilsa kerak. Sport so'zga, ya'ni bizga ma'lum bo'lishicha, biz yaqin manbamizni aytishicha, Ravshan Ermatov hakamlik faoliyatini ham davom ettiradi. Faqat O'zbekistonda hammi degan savol berilmagan, unisiga bir oydinlik kiritilmagan, lekin faoliyatini davom ettiradi deyishdi. Sport so'zi insayderlari kuchliroq, shaxsan mendan ko'ra. Ya'ni bunaqa informatsiyani bilish imkoniyati sport so'zida butun boshli bir sport portalida imkoniyati ko'proq bitta sharhlovchidan ko'ra. Shunga men sizlarni anaqaga ishonaman. Lekin mana o'zimni qarashim bo'yicha yoki men bo'lganimda bu vaziyatda o'zbek futboliga hakamlik qilmasdim. O'sha siz aytgandek, rostdan ham bu yerda hozir g'alati bir vaziyat yuzaga keladi. O'zi boshqarib turadigan tashkilotning ichidagi anaqada ishlashi. Shunga meni fikrimcha bunaqa ish bo'lmasa kerak. Lekin xalqarodan voz kechish ham noto'g'ri bo'lsa kerak, chunki shu bir amallab oyda 1, oyda 2 hakamlik qilib turib, formani ushlab turib, jahon chempionatiga agar chaqiruv olsa, deylik, 1 oymi 2 oy ta'tilga chiqib turib, shu bilan shug'ullanib, endi assotsiatsiyada misol uchun avval Umid Ahmadjonov ishlaganda ham Olimpiya qo'mitasi bilan asosiy shug'ullangan davrida futbol assotsiatsiyasida o'sha tegishli bo'lim rahbarlari boshqargan. Ya'ni shu tajribani 2 oymi, 3 oymi sinasa bo'ladi. Ungacha deylik ishni yo'lga qo'yib olib, kerakli pozitsiyalarga kerakli rahbariyatni tayinlab bo'lgandan keyin agar jahon chempionatiga chaqiruv olsa, ungacha hali bor o'zi. O'shanda keyin o'ylab ko'rsa bo'ladi. Ammo hozir meni fikrimcha rasman xalqaro butun futbol ommasiga Ravshan Ermatov faoliyatini tugatdi deb e'lon qilmasligi kerak. Yo, endi menimcha e'lon qilinmasa ham kerak. Uni o'zi jahon chempionatida o'zi qo'ygan rekordni, eng ko'p o'yinlarni boshqarish borasidagi rekordni o'zi yangilamoqchi yana. Lekin bitta savol paydo bo'ladi o'z-o'zidan mantiqan. Hozir qarang, O'zbekiston chempionatini o'yinlarda ishlamasa-da, lekin OFK yoki FIFA uni qanday qilib boshqa o'yinlarni boshqarishga ishonch bildiradi degan savol ham bo'ladi-da. Masalan, murabbiy o'yin amaliyotiga ega bo'lmagan futbolchini bir muhim o'yinlarga qo'ymaydi-ku, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Yo'q, u holat bo'lmasmikin demoqchiman. O'yinchilar bu boshqa masala, negaki misol uchun jahon tajribasida ham yaxshi bilamizki, FIFA hakamlarining ko'pi har xil soha vakillari. Ya'ni futbolga umuman aloqasi bo'lmagan sohalarda ham ishlashadi. Haligi shifokor, biznesmen, bank, politsiyada ishlaydiganlar ham bo'lgan misol. Ya'ni ishini davom ettirib turib, hobbi sifatida hakam bo'lgan misollar va bu juda taniqli hakamlar bo'lgan. Hozir ham bor.
Ravshan Ermatov futbol ichida ishlab turib katta turnirlarda hakamlik qilishiga menimcha FIFA ham OFK ham qarshilik qilmasa kerak, agarda o'sha xalqaro o'yinlarda ishlab tursa. Endi u ichki chempionatida ishlaydimi yo'qmi, bu menimcha qiziqtirmasa kerak OFKni. Yana bilmadim, buni haligi ichki nizomini juda yaxshi bilaman deb aytolmayman. O'zimni qarashim bo'yicha OFK e'tiroz bildirmasa kerak. Menimcha, chunki boshqa sohada emas, har holda futbol ichidagi odam ishlamasin, faqat hakamlik qilsin degan qoida yo'qligi aniq. Biroq OFK chaqirganda yo'q ishim bor, uzr deb o'yinlarga bormasdan turib, keyin jahon chempionatida ishlay olmasligi aniq. FIFA buni inobatga oladi, xalqaro o'yinlarni. Shu xalqaro turnirlar, xalqaro o'yinlarda ishlab turib borsa to'g'ri bo'ladi. Yana bitta tomoni, o'sha boya aytganimdek, Umid Ahmadjonov davrida ham, Mirabror Usmonov davrida ham, hatto undan oldingi davrda ham federatsiyani boshqargan insonlar qo'shimcha ishi bo'lgan. Qo'shimcha ishi bo'lgan va shu tariqa olib borgan ishini. Ermatov ularga nisbatan hatto qo'shimcha ishi kamroq. Ya'ni oyda 1-2 marta qaysidir o'yinga borib kelish va katta bir butun davlat ahamiyatiga ega bo'lgan qaysidir tashkilotda qo'shimcha rahbarlik qilish endi o'zingizlar bilasizlar farqini. U o'yinga borsa 2 kun vaqt ketadi. Bu yoqda qanaqangi jiddiy ishlar bor. Shunga aytmoqchimanki, bu bir-biriga avvalgi rahbar bo'lgan odamlarga nisbatan Ravshan Ermatovni hakamlik parallel olib borish ehtimoli u qadar bir chalg'itib qo'ymasa kerak. Ya'ni kamroq, oldingilarda 50-50 bo'lgan bo'lsa, Ravshan Ermatovda 90 ga 10 yo 80 ga 20, maksimum 80 ga 20 bo'ladi. Ya'ni o'sha federatsiya o'sha paytida ham assotsiatsiya bo'lgandan keyin ham hozir mana assotsiatsiyada Ravshan Ermatov o'ylaymanki 80% vaqtini o'tkazadi. Endi agar yutuq va kamchiliklari haqida gapiradigan bo'lsak, shu boya aytganimdek, Ermatovning xalqaro obro'si, futbol jamoatchiligi orasida xalqaro obro'si bu futbolimiz obro'siga aylanadi. Keyin aynan xalqaro e'tibor kuchayadiki, futbol odami O'zbekistonda aynan futbolni boshqaruvga ishonib topshirildi, yosh mutaxassisga degan bir narsa ham bo'ladi, baribir chiqadi. O'sha FIFAda ham muhokama qilinishi mumkin. OFKda aniq muhokamaga sabab bo'ladi. Mana OFK prezidenti qo'ng'iroq ham qildi. Endi minus tomoni bittagina o'sha futbolimizga minus tomoni hozircha ko'rmayapman. Futbolimizga nima minus tomon bo'lishi mumkin? Ermatov o'ziga minus tomon bo'lishi mumkinki, o'sha boyagi gap. Futbol eng tanqid qilinadigan sohada. Tanqiddan qutula olmaydi hech kim. Kim rahbar bo'lishidan qat'iy nazar, hech qanaqasiga tanqiddan qochib qutula olmaydi. Ravshan Ermatov ham aniq bir kun kelib tanqid ostida qoladi. Ana shunga tayyor bo'lishi va qanchalik bu bosimni ko'tara olishi, mana shu narsa minus. Ya'ni biz bilamiz, Ravshan Ermatov yurtimiz faxri. Hamma tomonlama hech kim qila olmagan ishlarni qildi futbolda. Endi u narsalarni ko'pchilik unutib qo'ygan holda uni endi faqat rahbar sifatida qabul qilishni boshlaydi. Ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin uni haligi titullari ham esdan chiqadi, rekordlari ham esdan chiqadi va odamlarda boshlanadiki, haligi uni faqat rahbar sifatida nishonga olish. Nima qildi? Nega bunaqa qildi? Nega bunaqa qildi? Shunga bardosh berib, qiyinchilik davridan o'tib olib, balki o'sha rivojlanish yo'lini qattiq ushlab turib ishlasa, menimcha maqsadga erishsa bo'ladi.
Davron aka, mana kuni kecha PFL rahbariyatida ham o'zgarish bo'lgani, Omonxo'rov o'rniga Davron Shoqurbonov tayinlangani borasida xabarlar ham e'lon qilindi PFL rasmiy saytidan va o'z navbatida o'sha xabarlar chop etilgandan keyin hali lavozimga kirishmasdan oldin Davron Shoqurbonov o'zining birinchi tanqidini qabul qilib oldi, ya'ni uni bir necha yil avval kelishilgan o'yinlarda ishtirok etgani borasida ma'lumotlar chop etildi. Agar endi siz mana anchadan beri futbolimiz ichidagi insonsiz, mana shu voqelikka munosabatingiz qanaqa bo'ldi? Nega futbol jamoatchiligi yangi rahbariyatni birinchi tanqid bilan kutib oldi? O'zi PFL rahbari degan pozitsiya shu eng bir yonib turadigan pozitsiya o'zi. PFL rahbaridan hech qachon odamlar rozi bo'lmagan shu kungacha. Va rostdan ham kecha e'lon qilingandan keyin ozgina muddat o'tgandan keyin birdaniga hamma shov-shuv bo'lib ketdi. Xuddi kimdir kutib turgandek-da bu narsa. Raddiya emas u, javob maqolasi ham chiqdi Nikimbayevning. O'sha ya'ni u diskvalifikatsiya qilingani keyin ozgina muddat o'tgandan keyin Mirabror Usmonov uni oqlagani va keyin faoliyatini Bunyodkorda davom ettirgani. Xullas, bu narsa hozirning o'zida ikkita lagerni yuzaga keltiryapti-da. Futbolda bari lagerga bo'linib qolar ekan-da odamlar. Bu narsa boshidan bu odam hali hech narsa ish qilgan, yaxshi ish ham qilgani yo'q, yomon ish ham qilgani yo'q. Shunchaki u e'lon qilindi, bo'ldi. Shuni o'zi yetarli-da. Endi hali ishlashni boshlagandan keyin tasavvur qilyapman. Men nima bilaman bu inson haqida? Men bu insonni eslayman hakam sifatida. Lekin u payt men juda bir futbol ichidagi odam emas edim. Ishlardim sport sohasida, asosan xalqaro futbolda sharhlab yurardim. Keyinchalik sal o'sha ichki holatni bilgandan keyin men uni Bunyodkorda bilardim. Bitta narsa aniqki, bu odam Bunyodkor rahbariyatida bo'lgandan keyin u qayerda ishlashidan qat'iy nazar ma'lum muddat Jarda ishlaganida ham, Bunyodkor stadioni, undan oldingi davrda ham bu odam birinchi bo'lib stadionda kelib turib, hammani kutib olib, mehmon bo'ladimi, ishchi bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, hammani kutib olib turib, joy-joyiga joylab, hammani haligi organizator deymiz, tashkiliy ishlar bo'yicha shug'ullangan. Men shu ko'z oldimda bor hali ham shu narsa. Birinchi bo'lib shu narsani esladim. Jurnalist bo'lsa kutib olib, joyini ko'rsatib, anaqani ko'rsatib, hammasini tartibga solib, kirib ichkarida hamma joy-joyidami nazorat qilib, keyin tugagandan keyin hammani kuzatib qo'yib, hamma ishi oxirgi bo'lib ketadigan odam edi. Men shunaqa deb tasavvur qilaman-da. Birga ishlamaganman, birga hech qanaqa bir hamkorligimiz bo'lmagan. Masalan, yashirishdan hojati yo'q. Ufaning oldingi rahbariyati bilan hamkorligim bo'lgan qaysi ma'noda, misol uchun tadbirlar, boshqa hammasini birgalikda o'sha tadbirlarda ishlab, rasman ishlamaganman, lekin hamkorlik qilganman bu narsani, yashirib o'tirmayman. Va ularni bilaman, qanaqa g'oyalari, nimalarni xohlashgan, nima, qanaqa yondashuv bo'lgan. Endi Davron Shoqurbonov men uchun salom alik bor, ko'rishib ana qilamiz-ku, lekin qanaqa rahbar, ishini qanaqa olib boradi, uning ishlash uslubi, uning odamlar bilan muomala uslubi ish jarayonida. Uni bilmayman. Ermatovni mana taxminan aytdim, qanaqa xarakter. Diplomat bo'lish bilan birgalikda qo'l ostidagilarga juda ham qattiq qo'l. Men bilaman, u yon hakamlari, shogirdlari hammasi biz seminarlarda qatnashamiz. Biz hakamlar va sharhlovchilarning sohasi bir-biriga sal yaqin bo'lgani uchun ko'p to'qnash kelamiz. Ermatov haligi bitta so'z bilan ifodalaydigan bo'lsak, perfeksionist deydi-ku. Ya'ni hamma narsa ideal bo'lishini talab qiladigan inson. Haligi seminar paytida ham videoni ozgina 1 sekund kechroq qo'yib yuborsa ham, to'xtat, boshidan qo'y. O'sha ham rol o'ynaydi deb turib, qaytarib turib, boshidan qo'ydirib turadigan inson. Ya'ni perfeksionist, hamma narsa mukammal ko'rinishda bo'lishini talab qiladigan inson. Shoqurbonovni bilmayman to'g'risi, ish jarayoni. Men biladiganim shu.
o'yinlar paytida bunyodkor o'yini bo'ladimi, terma jamoa o'yini bo'ladimi, qayerda ishlagansiz? Charda ko'rardim, eski MXSkda ko'rardim, bunyodkor stadionida ko'rardim, o'sha yerda ishlagan paytida bu odam oyoqda tik turib yurardi. O'yin paytida ham oyoqda tik turardi. Hammasidan xabar olib turib yurardi mana shu tomonini balki e'tiborga olgandir Ermatov. Ya'ni bu odam mehnat qilib boshidan turib, ishni boshidan turib oxiriga yetkazadigan odam. O'zimcha endi tahlil qilib ko'rdimki, tanlov shu jihatiga qaratilgan deb tahlil qildim. Rahbariyat tizimida bunyodkorda sport direktormi? Endi deylik ozgina sport direktori ham shu rahbarlik anaqasida tajribasi bo'lishi mumkin. Lekin to'g'risi bir katta lavozimda bu odamni tasavvur qilmaganman. Ko'ramiz endi, jarayonda ko'ramiz. Endi PFL rahbar bo'lgandan keyin o'zingiz aytdingiz-ku, Ufanikidan ko'ra PFLniki nima deydi? Ko'p tanqidlarga uchraydi. Ya'ni har kuni tanqidlar bo'ladi-da, baribir qandaydir. Shunaqa, mana oddiy misol Diyor Imomxo'jayevda. O'sha yerga ishga o'tishidan oldin Diyor Imomxo'jayev haligi qahramon edi-da. Qahramon edi. Muxlislar qahramoni edi. Shu tanqidlarni olib chiqqani, tanqidiy ko'rsatuvlar qilgani, ochiq haqiqatlarni gapirgani, o'sha futbolchilarning yoshini kichraytirishidan boshlab hamma bor muammoni birinchilardan bo'lib ekranga olib chiqqan odam Diyor bo'ladi. Uni yaxshi ko'rardi odamlar, haqiqatdan ham yaxshi ko'rardiki, mana shu bola haqiqatni gapiradi. PFLga o'tdi, umuman odamlar bir qilib tashladiki, Diyor ham misol harakat qilib yuribdi, nimadir qilishga, haligi o'zgarish qilishga. Men bilamanki, u ishlaydi. Ertadan kechgacha mashina ustida ishlaydi. Ammo bo'ldi, odamlar o'sha joyda ishlayotganini o'zini faktorini o'zi ma'lum bir foiz muxlislarini fikrini o'zgartirdi. Nega? Chunki u PFLda ishlashni boshladi. Shunaqa joy ekanda bu. Va Shoqurbonovga sabr tilashdan boshqa ilojimiz yo'q. Endi muxlislar nima desa bo'ladi? Diyor Imomxo'jayev o'zi tosh otgan joyga o'zi borganini hazm qila olmadi va natijada shu aytganingizdek endi ham o'zgartiraman deb bordi. O'zgartiraman. Endi o'zgartiraman deb bordi, lekin o'zi ham ko'p narsalarni o'zgartirgani uchun bu haligi ko'pchilikka yoqmagandek muxlislar ham o'z e'tirozlarini bildirdi. Endi mayli nima ham derdik, PFLda rahbariyat o'zgardi. Rahbariyat o'zgargandan keyin uni qo'l ostidagilar xodimlarni ham sekin-sekin o'z jamoasini tuzib olsa kerak, baribir. Bu hamma joyda bor. Nima bo'lganda ham mana shu futbolimizdagi o'zgarishlarning hammasi yaxshilikka bo'lishini, milliy terma jamoamiz muxlislar va ko'pchilik kutgan azaliy orzuyimiz jahon chempionati mundialga yo'l olishini tilab qolamiz va mana shu yo'lda futbolimiz rahbariyatiga kuch-quvvat tilab qolamiz. Davroniki endi mana kechagina yakunlangan Superliga bahslariga ham e'tibor qaratsak, Superliganing 11-turi ortda qoldi. Kichik tanaffusdan so'ng yana bitta tur o'tkazildi va biz ko'rsatuvimiz an'anasiga ko'ra keyingi tur oldidan prevyuni muxlislarga taqdim etsak. Preview esa ya'ni 12-tur o'yinlari Superligada 21-iyun kuni bo'lib o'tadi, start oladi. 22 hamda 23-iyun kunlari bo'lib o'tadi, ya'ni juma, shanba va yakshanba kunlari. Dastlab birinchi bo'lib bahslarga Dinamo Lokomotiv kirishar ekan. Mana shu o'yin Samarqandda bo'lib o'tadi. O'yindan oldingi fikrlar, imkoniyatlar. O'yindan oldingi fikrlar, meni fikrimcha bu o'yinda bir kichik sensatsiya bo'lishi mumkin. Ya'ni taxminimcha Dinamo durang qayd eta olishga kuchi yetadi. Lokomotiv hozir yaxshi formada bo'lishiga qaramasdan, shu o'yinda negadir shu durangga Dinamo kuchi yetsa kerak deb o'ylayman. Shu taxminim. 50-50 deyiladimi durang taxmin qilamiz. Durangga 50-50, lekin Lokomotiv mana qarangda, oxirgi o'yinlarda yaxshi sport formasiga kirib oldi. Ya'ni doimgidek avvalgi yillar esingizda bormi? Boshlanish qiyin, hozir sekin kirib boribdi. Endi bir kutilmagan natijalar ham bo'lib turadi-yu, intriga qo'shaylik. 50-50ga. Xo'p, ikkinchi bahs Toshkentda bo'lib o'tar ekan. Ayni paytda Superligada peshqadamlik qilayotgan Paxtakor o'z uyida Qizilqumni qabul qiladi. Bu o'yinga menimcha qaysidir tomonni kuchini emas,
oddiy qilib foizini aytib qo'ya qolsam, menimcha to'g'riroq bo'ladi. Endi Qizilqum muxlislari xafa bo'lishmasin. Biz shunchaki fikr bildiryapmiz, lekin jamoa shunaqa bo'lsa bizda emas-da u. Jamoa ayni paytda Paxtakorga qarshilik ko'rsatadigan darajada emas, shuning uchun bu o'yinda Paxtakor yaqqol favorit 70 ga 30 deb baholadim. 70 ga 30. Endi mana Buxoroni ham Buxoroda o'tib keldi, 5 deb bo'ldi. Hozir Paxtakor ayniqsa Cheram o'yinlari juda ham ochilib ketgan payti buning ustiga o'z maydonida endi 100% qo'shilaman bu fikrga. Endi keyingisi nima? Andijon AGMKmi? Andijon AGMKda juda 100% demayman, lekin ozgina bo'lsa ham AGMK favorit bo'lsa kerak deb hisoblayman. To'g'ri, Andijon o'z maydonida o'ynaydi. O'z maydonida baribir ruhiyat boshqacharoq bo'ladi-yu. Ozgina bo'lsa ham baribir AGMKning favorit. Andijonda o'sha murabbiy kelib o'tgan turda debyutini o'tkazdi. Durang bo'ldi. Dinamo bilan durang o'ynadi. Mana endi ikkinchi o'yinda AGMK mana Davron aka haligi oldin Qizilqumga shunaqa aytib anaqa qilardi-ku, bir qarasangiz yutadi, bir qarasangiz yutqizadi. Mana AGMK oldingi turda Navbahordan ochko oldi. Navbahor chempionlik uchun kurashayotganda mana nechtadir o'yindan beri duranglar iskanjasida qolib ketdi va chempionlik yo'lida hozir imkoniyatini juda ham pasaytirib yubordi. Andijon AGMK foizini qanaqa bermoqchisiz? Andijon AGMKda 45 va 55. Lekin bu o'sha boya aytganingizdek, AGMK o'ynaydigan o'yinlarda har doim kutilmagan natija bo'lish ehtimolini e'tibordan chetda qoldirmaymiz. Lekin 45 ga 55. Xo'p, shu kuni ikkinchi bo'lib bahslarga Sug'diyona hamda Qo'qon 1912 ga kirishar ekan. Jizzaxda bo'ladigan o'yin ochig'ini aytamiz. Hozir Ulug'bek Baqoyev Sug'diyonani o'yinida o'zgarish qildi. Qaysi ma'noda? Futbolchilarga bir kayfiyat ulashdi-da. Futbolchining o'yini juda zo'r bo'lib ketgan joyi yo'q, lekin futbolchini g'oliblik ruhi sari intiltirmoqda. Shuning uchun bu o'yinda 55 ga 45 Jizzaxliklar foydasiga dedi. Surxon Bunyodkor uchrashuvida endi to'g'risi men jamoalarga muxlis emasman, ammo ba'zi murabbiylarning ishlash uslubi yoqadi. Misol uchun Abramov. Ishlash uslubi yoqadi menga shu murabbiyni, negaki bir nimadir yangilik qilishga intiladi. Nimadir g'oyalari bor. Agar bir paytlar o'zi uchun belgilab olgan yo'nalishda ketmaydi-da. Misol bir paytlar terma jamoamiz total futbol o'ynashga harakat qilgan Abramov paytida tiki-takaga o'xshash bir narsa o'ynamoqchi bo'lgan. Hozirgi Bunyodkorda bu narsa yo'q. Juda tiki-taka ham emas. Ya'ni ozgina adaptatsiya bo'lgan boshqa uslublarga. Shu tomondan olib qaraganda Surxon bilan bahsda, endi Surxonning ham o'z maydonida yaxshi o'yin ko'rsatishiga ishonaman, lekin baribir 45 ga 55 Bunyodkor favorit. Davron aka, mana shu Bunyodkor borasida bitta savol beraman-da. Marjalol Qosimov ham ishlaganda Bunyodkorda yaxshi natijalar ko'rsatdi. Mana moliyaviy inqiroz paytida to'y ham ishladi. Mana Abramov ham ishlayapti. Endi Abramov ham har holda inqiroz davriga, endi inqiroz biroz sal yumshalgan variantidir hozir. Nimaga inqiroz payti keldi u? Haqiqiy inqiroz payti keldi. Hatto futbolchilarni shu oyligi masalasi yaqin bir orada chorak mavsumlarda oylik olyapti degan xabarlar ham bor-da. Undan tashqari haligi xonalarni yopib ketish konkret ishkal paytida keldi. O'zi Bunyodkor bir yopilib ketadi-yu degan taxminlar yangirayotgan payti keldi-da. Menimcha bu davr uchun Abramov ishlayotgani menimcha yaxshi baholanish kerak. Davron aka, mana Bunyodkorda inqiroz davrida ikkita mutaxassis ham ishlayapti-da. Lekin jamoa yaxshi natijalar ko'rsatadi. Buni sababi nimada deb o'ylaysiz? Buni sababi bir paytlar yaxshi poydevor qo'yilgan bu klubga. Professional akademiyaning ta'sirimi? Professional klubga aylantirishgan oldingi rahbariyat. Bu juda katta plus bo'lgan. O'sha payt O'zbekistonda kam sonli professional klub sifatida hamma o'z ishini qilib, hamma ish to'g'ri yo'lga qo'yilib, Yevropa
standartlari juda qimmatga tushsa ham olib kelinib singdirilgan klub bo'lgan. O'sha akademiyasidan boshlab toki katta klubgacha bo'lgan jarayonda hammasi mexanizm sifatida ishga qo'yilib, yo'lga qo'yilib ketilgan. Keyin orada uzilish bo'ldi, o'sha pasayib, oxiri o'sha mexanizm ham buzilib, biramallab mana hozirgi kungacha yetib keldi. Endi buni tiklash qiyin bo'ladi, lekin tiklasa bo'ladi. O'sha sepilgan urug' deymizmi? O'sha payt sepilgan urug' mevasi shu. Har qanaqa davrda mana ma'lum vaqt Nasaf ham shu haligi anaqada ishladi. Ya'ni o'sha payt akademiya yo'lga qo'yilgan, akademiya infratuzilma mexanizm yo'lga qo'yilgan. Nimaga ro'y bermasin, kimlarni hamma butun tarkib yetakchilar tarqab ketsa ham Nasaf darajasi ma'lum bir darajadan pastga tushmadi. Xuddi shunaqa bunyodkor. Buni mana anglatadi. Qanchalik akademiya futbol klubi faoliyatiga ta'sir qilishi. Mana Yevropada super klublarni aytamiz-ku, o'z an'analari bor. Baribir bu klub ertaminni yana o'ziga keladi deymiz-ku. Bu narsa nima? O'z-o'zidanmi, quruq gapmi? Yo'q, bu o'sha tizim yo'lga qo'yilgan. Bir paytlar akademiyalar ishlab turibdi. Ozgina inqirozlar bo'ladi, moliyaviy inqirozlar, ular yengib o'tilgandan keyin baribir bu klub o'z darajasidan pastga tushib ketmaydi. Xuddi shu narsa bunyodkor bilan ro'y beryapti. Nimalar bo'lmadi bunyodkor bilan? Lekin jamoa har doim yaxshi bir yosh futbolchilarni topadi, o'zidan topadi, chetdan topmaydi. O'zidan topadi va yaxshi o'ynab keta oladi. Bu hammasi o'sha payt qilingan ish. O'sha payt qilingan ish bu degani bugungi kunda bu ishni qilish kerakki, ertaga ham bu klub shunaqa o'ynashi uchun. Bu klubni professional darajadagi ish jarayonini oxirida bo'lsa ham ushlab qolib hozir qo'ldan chiqarish kerak emas deb o'ylayman. Keyingi o'yinga o'tadigan bo'lsak, Metallurg Nasaf. Metallurg o'z uyida yetakchilarga qarshi qanday o'ynashni biladi. Bu jamoani o'sha Ispaniyani Celta klubi bo'ladi-yu. Celta o'zini maydonida Barsani ham yutadi, Realni ham yutadi, Atletikoni ham yutadi. Endi Metallurg oldingisi emas, hozirgi yangi davrni boshdan kechirayotgan Metallurgga nisbatan aytyapman. Endi Jack Grantlarni hozir yutib olmayotgan bo'lsa ham, lekin ochko olyapti-da. Kerak paytda kimdir yutyapti, lekin yutqazish imkoniyati yetakchilar bilan o'z uyida kam bo'lyapti-da. Shundan kelib chiqqan holda bu o'yinni 50-50 deb baholadim. Va so'nggi o'yin Navbahor Buxoro. Navbahor garchi ko'p ochko yo'qotayotgan bo'lsa ham, lekin shakllangan klub deb hisoblayman baribir. Va deylik hamma rejasi, o'sha murabbiyning hamma rejasi ish bersa, bu klub yuta oladi o'z maydonida har qanday jamoani. Shunga Buxoroda esa o'zgarishlar, endi qiziq duel bo'ladi bu yerda Kanchelskis hamda Muhammadiyev. Muhammadiyevni to'g'risi murabbiy sifatida juda zo'r deb bilmayman, negaki ko'rmaganman, balki zo'rdir. U yaxshi menejer deb bilaman. Shu Rubinda ishlagan paytida, Rossiya futbolida ishlagan paytida yaxshi ish olib borgan, o'zini ko'rsata olgan. Hurmatga loyiq. Mana mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarida hurmatga loyiq inson. Lekin murabbiy sifatida men uni bilmayman to'g'risi. Shunga men hozir birdaniga Muhammadiyev keldi, Buxoro zo'r o'ynab ketadi degan fikrdan uzoqman. Zo'r futbolchi bo'lgan, demak futboldan uzoq odam ham emas. Juda yomon ham bo'lib ketmasligi kerak Buxoro, lekin zo'r bo'lib turib hozir borib mehmonda Namangan Navbahor yutib qo'yadigan darajada murabbiy keldi deya olmayman. Shunga favorit Navbahor 55 ga 45. 55 ga 45. Qadrli do'stlar, Namangandagi Navbahorning Buxoroga qarshi o'yinida siz muxlislar uchun, ya'ni Navbahor muxlislari uchun bir o'ziga xos surpriz tayyorlab qo'yganmiz. Siz hozirdan boshlab Sportso'z saytiga kiring va Sportso'z saytida komment yozib qoldiring. Komment yozishdan oldin esa ana shu registratsiyadan o'tib, ro'yxatdan o'tib, o'z fikrlaringizni qoldiring. Surprizning qolganini esa tez orada e'lon qilamiz. Hozircha bu sir bo'lib tursin. Bu albatta yangilik, siz uchun ham muhim deb o'ylaymiz.
Qadrli do'stlar, bu Superliga tur o'yini oldidan preview edi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol mavzularimiz mana shulardan iborat edi. O'z navbatida yakka kurashlar olamida ham sizlar uchun qiziq bo'lgan yangilik va xabar, ma'lumotlar yetarli bo'lib turmoqda. Shuning uchun ham biz hozir hamkasbimiz Ahmadjon aka Eshmatovga navbatni beramiz. Ular Davron aka bilan yakka kurashlar olamida o'z fikr va mulohazalarini almashishadi. Rahmat Bekzod. Davron aka, mana futbol haqida bir ajoyib fikrlar bildirildi. Dolzarb mavzular ko'tarildi. O'ylaymanki, professional boks hamda MMA olamida ham e'tiborga molik voqealar ro'y berdi. Qolaversa, muxlislar nazaridan chetda qolmaydi deb o'ylayman bu boradagi fikrlaringiz. Avvalo, hozir professional boks olamidagi eng katta shov-shuv Anthony Joshua hamda Andy Ruiz o'rtasidagi jangga e'tibor qaratsak, meksikalik bokschi nimani evaziga g'alaba qozona oldi? Joshuaning raqibni mensimaganligi, boshqa sabab ko'rmayman, chunki daraja jihatdan, bokschilik mahorati jihatdan hamma tomonlama Joshua 100% favorit edi bu jangda. Lekin o'sha sport olamida upset deymiz, bu qaysidir hech kim kutmagan insonning bir hammasini teskari qilib yuborishi, qahramonlik ko'rsatishi. Boksda bu kamroq uchrashi bir tomondan boksning darajasi pasayishiga ham olib keldi butun jahon bo'yicha. Buni shunchaki haligi kimningdir shaxsiy fikri sifatida emas, translyatsiyalar miqdori yoki unga sarflanadigan mablag' yoki sportchilarning gonorari hamma tomonlama olib qaraydigan bo'lsak, pasayib ketgan edi darajasi prof boksning. Nima evaziga? Chunki hammasi kutilganidek o'tishni boshladi. Hamma chempionlar, ayniqsa og'ir toifada, hammasi go'yo ssenariydagidek ketishni boshladi. Bir tomondan shuni buzib yuborgan bokschilardan biri ham shu Joshua bo'ladi. Klichkoning davriga nuqta qo'ygan sifatida. Plus uning hozirgi raqobatchilari, endi Wilderni ko'p ham unaqangi sensatsiya muallifi demayman, chunki u hali unda sensatsion natija o'zi bo'lgan edi. Tyson Fury tug'ilganidan boshlab bugungi kungacha o'zi butun hayoti uni sensatsiya. Uni tug'ilib yashab ketishini o'zi sensatsiya bo'lgan. 600 grammni tug'ilgan bu bola. 600 gramm tug'ilgan bolani hozir ko'rsangiz, haligi Hojiboy Tojiboyev aytgandek, odam tugashi bilan devi boshlanishidagi odam. Misol uchun u mo'jiza-da, qaysidir ma'noda bir xudoning mo'jizasi. Mana shu odam o'lim yoqasida turgan odam o'z-o'zidan Tyson Fury'ga o'tib ketdi, chunki uning jangi yengirog'i. Yaqinda g'alabaga erishdi. Shu odam o'zini o'zi o'ldirishga bir necha bor harakat qilgan. Ya'ni uning psixikasi ichdan chiqqan, u ruhiy kasallikni boshdan kechirgan. U suitsidga moyilligi borligidan tashqari o'sha suitsid darajasiga olib boruvchi ruhiy holati eng bir cho'qqisiga chiqqan. Uni ham shifokorlar mo'jiza deyishgan. Ya'ni o'zini tiya olganligini. Keyin vazni 200 kilogramm bo'lib ketgan. 200 dan ham oshib ketgan. 240 mi deyishgan. 240 kilogrammli odam deyarli 100 kilogramm vazn tashlab, qaytib divizionning eng xavfli pancheri bilan Wilder bilan jang o'tkazib, kamida yutqazmasdan bitta o'sha oxirgi knockdownni aytmasa, taktik jihatdan zo'rroq tushdi Fury. Yana hozir divizionning eng kuchlilaridan biriga aylanishi bu turgan bitgani mo'jiza. Mana shunday mo'jizaviy hikoyalar boksni uyg'otdi. Xuddi o'sha Wilder, xuddi o'sha Fury suitsid yoqasidan qaytganidek, professional boks ham uning ayniqsa og'ir vazni shu o'lish jarayonidan deyarli qaytdi shu 3 ta jangchi evaziga. Endi ulardan bittasi Anthony Joshuani mana bunday bir ko'rinishidan bokschiga ham o'xshamaydigan meksikalik no name deymiz-ku, nomi chiqmagan bir insonga yutqazib qo'yishi ham bu bir bo'ldi Joshua tamom degan fikrga keltirmadi. Hamma tushuntiribdi bu tasodifiy narsa bo'lganini. Aksincha hamma yo'qni yana jonlantirib yubordi boksni. Men shaxsan garchi Joshuaga ozgina bo'lsa ham muxlis bo'lsam-da,
Lekin ichimda qanaqadir quvondimki, bo'lar ekan u sensatsiyalar ham boksda. Deylik MMA'da har hafta deyarli sensatsiya bo'ladi. Bir main event, asosiy janglar 3 ta 4 ta bo'lsa, bittasida hech bo'lmasa bittasida kutilmagan natija qayd etiladi. Boksda oylab kutamiz kutilmagan natija. Ana shu narsa ro'y bergani bir tomondan yaxshi bo'ldi. Joshuaning o'ziga ham yaxshi bo'ldi. Chunki unda yaqqol pasayish kuzatilyapti. Hatto Pavetkini uni yutib qo'yishi mumkin edi. Pavetkin agar 3 raundda agar Pavetkining zarbasini kuchi yuqori bo'lganda, Ruizdagi harakat qilganda, haligi tavakkal oldinga borganda yutardi shu Pavetkini. Nega? Chunki Joshua juda yosh paytidanoq o'sha Angliyada katta yulduzga aylandi, bir qahramonga aylandi, qirolicha qabul qildi, ta'sir qiladi deb. Bu narsa baribir haligi xayolni bir mashg'ulot-ku, haligi har doimgidek mashg'ulot bo'laveradi, lekin xayolining bir chekkasida menga teng keladigani yo'q degan narsa o'rnashib qolishi bu xato bo'ladi hamma joyda ham. Shu narsa Joshuaga pasayishiga olib kelayotgan edi. Pavetkinda yo'q ko'rindi. Ruiz buni isbotlab qo'ydi. Mana endi Ruizdan keyin Joshua yangilanadi. Haligi telefonlarni ham dasturlarni yangilaymiz-ku, uning faoliyatida ham yangilanish bo'lishi kerak. Ammo bitta kamchiligini bu ham ko'rsatib qo'ydiki, zarbaga turib berish xususiyati unda kuchli emas. Hamma tomonlama ideal bokschi. Bitta shu kamchiligi bor deydi. Bitta shuni kamchilik deb bilaman men. U haligi zarbani ko'tara olish xususiyati Fury'da bor u narsa, Joshua'da yo'q. Chunki bu yoq qiziq bo'ladi. Masalan, hozirgi kunda shaxsiy fikrim, divizionning eng zo'ri hozir Fury. Mana shaxsiy fikrim. Hatto Wilder ham emas. Shunga qiziq bo'ladi bu yog'i kim bilan to'qnash keladi, bu yog'iga qanday kechadi. Mutlaq yetakchi qolmadi. Men shaxsiy fikrim bilan Fury deyishim mumkin, siz shaxsiy fikringiz bilan deylik Wilder deyishingiz mumkin. Kimdir hali ham Joshua deyishi mumkin. Shunga zo'r bo'ldi bu yog'i. Demak, fikrlaringizga quloq tutib, tabiiyki revansh bo'ladi. Revansh jangida Joshua g'alaba qozonadi deb taxmin qilasiz. Taxmin qilaman. Yana bir mantiqiy davomi shu savolni hozir aytib o'tdingiz, divizionda kuchli bokschilarini Aleksandr Usik qo'shildi bularga. Bu borada nima deysiz? U qanday raqobat ko'rsata oladimi o'sha Fury'ga, Wilder'ga? Buni ko'rish kerak, negaki mana eng yaqqol misollardan biri UFC olamida Max Holloway o'z divizionida mutlaq yetakchilik qilib, o'sha eng oxirgi unga sal bo'lsa ham darajasi yaqin bo'lgan Brian Ortegani mutlaq ustunlik bilan yutdi-da. Raqib qolmagach, bitta yuqori toifada chempionlik, vaqtinchalik chempionlik kamari uchun Poirierga qarshi chiqdi. Max Hollowayning darajasi qayerda-yu, Poirierniki qayerda edi? Ungacha. Lekin jangda Poirier ustunlik qildi. Nimani evaziga u ham bo'lsa. Uning toifasiligi sezilib turdi-da. Maxda harakat qilyapti, tezlik bor unda, ammo Poirier bitta zarba uryapti, Hollowayning butun rejalari buzilib ketyapti. Aytmoqchimanki, hali Usyk o'zini qanday his qiladi bu toifada? Uning zo'rligiga shubha yo'q, balki pound for poundni oladigan bo'lsak, vazn toifasidan qat'iy nazar u mana bu e'tirof etgan 3 ta super og'ir toifadagi yetakchilar orasiga kiradi har qanaqasiga. Biroq u 120-130 kilogramlik odamlar bilan qanaqa jang qilishini ko'rish kerak baribir. Albatta buni vaqt ko'rsatadi. Luis Ortisni nazardan chetda qoldirmadikmi? Shu divizion. Endi to'g'risi hozir agar davom etadigan bo'lsak, bir 10 tacha yaxshi bokschi chiqadi. Men e'tirof etganimki, shu toifani yuziga aylangan yaqqol super yulduzlarni e'tirof etdim xolos. Tahlil qilsak albatta uni ham qo'shishimiz mumkin. Mayli. Endi o'zimizni bokschilarimizga e'tibor qaratsak, Qudratullo Abduqahhorov nufuzli chempionlik kamari uchun eng yaqin hamyurtimiz. Xabaringiz bor, 30-mart kuni, joriy yilning 30-mart kuni u yaponiyalik Keita Abaraga qarshi jang o'tkazdi. Aynan shu juftlik g'olibi bilan IBF yo'nalish chempioni Errol Spence jang o'tkazishga majbur.
Bu borada hamyurtimizning imkoniyatlari qanday? Bu jangga tayyormi? Undan 1 yilcha muqaddam, balki undan ham oshgandir. Bir gap chiqib ketdi-yu, Qudratulla Pakyao bilan jang o'tkazadi. O'shanda shu yerda o'tirib bezodga aytgandimki, sal vaqtli Pakyao bilan tushish degandim. Undan keyin ozgina vaqt o'tdi. Pakyao hozir da'vogarlar, Qudratulla bilan jang qiluvchi da'vogarlar qatoridan chiqib ketdi. Spence haqida bunaqa demayman. Negaki niyat yuqori bo'lsa, Errol Spence bilan albatta tushib yutishimiz kerak. Bu xuddi futbolda haligi guruhimizga deylik Eron yoki Yaponiya yoki Koreya ko'pincha aytamiz, bekor guruhimizga shular tushib qoldi deymiz, terma jamoa. Lekin maqsadimiz guruhdan chiqib olishmi yo maqsadimiz Osiyoni yetakchilari bilan kurashishmi? Unaqa bo'lsa, kurash bo'lsa, unda guruhda yutishimiz shart bularni ham. Xuddi shunaqa Errol Spence'ni ham Qudratulla yutishi shart. U hozir asosiy da'vogar. U hozir misol uchun reytinglar bo'yicha shiddat bilan oldinga ketyapti. Hozir Errol Spence'dan qochib o'tsa, deylik, keyingisi taqdir taqozosi bilan Pacquiao'dek bokschi bo'lib qolsa, bu sinovni o'tmay turib, nega o'sha payt men tushish kerak emas deganimki, sinib qolish hech gap emas-da. Bosqichma-bosqich. Mana hozir o'sha Spence darajasiga yetdi, uning darajasi ham. Hech qanaqa men Errol Spence bilan Qudratulla tushishga erta degan fikrdan yiroqman. Ayni vaqtda hozir tushish kerak. Hozir tushish kerak, zo'r formadaligida. Shu Qudratullaning yana bir jihatiki, har bitta yo'nalishda deyarli yaxshi odimlayapti. Misol uchun Errol Spence'dan tashqari qolgan yo'nalishlar, nufuzli yo'nalishlarda chempionlik kamari Manny Pacquiao WBA'da, WBC'da Sean Porter, WBO'da Crawford. Aynan 4 talasi orasidagi eng kuchli deb e'tirof etilayotgani Errol Spence hozirda. Qo'shilmayman bu fikrga. Nima uchun? Endi bu ham shaxsiy fikr, o'sha boyagidek og'ir toifani aytib o'tganimdek, Fury kimgadir, Joshua kimgadir, Wilder. Menimcha Spence emas. Kim deb e'tirof etgan bo'lasiz? 4 talasi orasida. Siz albatta sizda shaxsiy fikringiz. Balki bu o'sha subyektiv fikr bo'lishi mumkin, lekin haligacha daraja bo'yicha Pacquiao'ga yetmadi bular. Bo'pti-da, endi professional boks mavzusini to'xtatib, endi MMA olamiga bir sayohat qilsak, hozirgi kundagi eng muxlislar diqqat e'tiboridagi shubhasiz 7 sentyabr kuni Habib Pore jang. Bu boradagi taxminlaringiz, jang qay tarzda olib boriladi? Muxlislar uchun qiziqadi. Nega men ko'pchilik qatori, boks muxlislari qatori nega UFC'ga aytish mumkinki ko'proq berilib ketdim. Sababini ham tushuntirib o'taman. Mana shu Dana White to'g'ri, balki bir qanaqadir ayyor inson bo'lsin, balki o'sha PRni oshirib yuborishga yo'l qo'yib, haqoratlarga yo'l qo'yib berayotgan bo'lsin, lekin shu Dana White bitta plus tarafi bor. Hech qaysi jangchisini haligi nima deydi, ayamaydi. Anaqani ichiga solib qo'ymaydi. Chiroyli bir qutini ichiga solib qo'yib, xuddi boksda promotorlar shunaqa qilishni boshladi-yu, 10 yilcha muddat davomida katta chempionlar bir-biridan qochib yurdi. Biz qancha kutdik Mayweather Pacquiao jangini. Qancha kutdik. Bitta yorqin misol bu. Bunaqa misollar tiqilib yotibdi. Dana Whitening eng katta plus tarafi, hatto o'sha Conorni ham aytib, o'g'li darajasiga chiqarib qo'yishadi. Shu o'g'lini ham ayamaydi u. Conor, haligi tutingan o'g'li degan o'zi, uni ham ayamaydi.
Uni ham qo'yadi Enzorga qarshi. Uni ham qo'ygan Nate Diazga qarshi. Uni ham qo'ygan Habibga qarshi. Ayab yursa bo'lardi yana bir 2-3 yil intrigani oshirib. O'sha payt hamma shok bo'lib qo'ygan. Nahotki bo'ladi shu jang 6-oktyabr kuni deb. Nahotki shunaqa tez bo'lib ketdi deb. Chunki hammani xayolida bunaqa janglar tashkil etilishiga yillar kerak. Yillar kerak emas. UFC bu yo'ldan ketdi. Ya'ni e'tiborni qozonish uchun Enzorlar bilan urushtirdi. Enzorlar boshqa toifada bo'lsa, boshqa toifaga olib turib baribir urushtirdi. Hollowayga raqib topilmadimi? Bemalol o'sha Hollowaydan pastda turuvchi reytingi borlarga Holloway ro'para qilib qo'yishi mumkin edi. Yo'q, u oldida yuqori toifaga chiqardi, u yutqazdi. Ronda Rousey unga pul keltirayotgan edi. Enzorlarga qarshi tushirdi, yutqazdi. Conor haligi misli ko'rilmagan pul keltirdi UFC'ga. Olib chiqdi, yutqazdi. Ya'ni White qaysi yo'ldan ketdi? Soxta shoulardan ko'ra bor narsani berib pul ishlashni to'g'ri. Endi to'g'ri, bunga boshqa platformasi ham bor ediki, unda haligi nima deydi, moddiy anaqalari o'z qo'lida. Ya'ni nima demoqchimanki, boksda har xil promotorlik guruhlari ish olib boradi, promotorlik kompaniyalari. Ya'ni unisi bunga tortadi, bunisi bunga tortadi. UFC'da hammasi White'ning o'z qo'lida. Bu ham plus endi. Shunga shu tarafi qiziqki, mana Habib Nurmagomedov chempion. Diskvalifikatsiyasi tugadi. Va diskvalifikatsiyasi tugashi bilan bir yil tanaffusdan so'ng qanaqa formada hech kim bilmaydi. Lekin birinchi jangidayoq vaqtincha kamar egasiga qarshi unga qo'yyapti. Uni ham ayab o'tirmayapti. Hozir pul keltirish bo'yicha Conordan keyin balki Habib turar. Jon Jones balki va Habib turar. Uni ham ayamayapti. Bo'ldi, tushsin. Vaqtincha chempionmi? Haqqi bor, tushsin. Shu tarafi yoqadi menga. Mana Poriyani ham munosib edi. U misol uchun to'g'ri faoliyatining boshlang'ich qismida bitta past toifada u ko'p mag'lubiyatga uchradi. Lekin uni yengib o'tdi. Hozir g'alabali seriya qayd etyapti. G'alabali seriyasi ham oddiy jangchilar bilan emas, Justin Gaethje'ni yutdi. Mana eng xavfli Gaethje raqiblardan birini yutdi. Anaqani yutdi. Hollowayni yutdi, misol uchun pound for pound yetakchilaridan birini yutdi. Xullas ketma-ket tarzda Poriye zo'rlarni yutib kelyapti. Bunaqa holatda o'z-o'zidan chempionga qarshi jang qo'lga kiritish kerak. Haligi mantiq bo'yicha. Ammo shuni ham cho'zsa bo'lardi White. Shuni ham cho'zsa bo'lardi. Intrigani oshirib bir nimalar qilar. Cho'zmadi. Diskvalifikatsiya tugash kuniga Habibga eng xavfli raqibni to'g'irlab qo'ydi. Hozir to'g'ri, Toni Fergyuson ham bor, eng xavfli raqib deb balki Fergyusonga nisbatan noto'g'ri bo'lar, lekin Fergyusonning o'z muammolari paydo bo'lgan edi. O'sha muzokaralar ketayotgan joyda Toni Fergyusonda ruhiy muammolar paydo bo'lib, u oilasi bilan janjallashib, shunaqa politsiya kelib, unga nisbatan jazo qo'yib, mana shunaqa narsalar bo'layotgan paytda White Poriyega imkon berdi. Shunga meni fikrimcha ideal jang 7-sentyabr uchun Habibning diskvalifikatsiyasi tugashi uchun bundanda ideal jang o'ylab topishning iloji yo'q edi. Yana uslublar qarama-qarshiligi. O'zi bu toifa hozir UFC'ning eng reytingi baland toifa, eng yorqin yulduzlardan iborat toifa va bu toifada 4-5 ta top yulduzlar jang olib boradi va shuning uchun ham qaysi biri uchrashmasin deylik, Toni Fergyuson bilan Habib uchrashadimi yoki Fergyuson bilan Conor, Habib bilan Conor revansh, Fergyuson Poriye qaysi biri uchrashidan qat'iy nazar zo'r jang bo'lishi aniq edi. Shu bitta variantlardan biri bu Poriye Habib varianti va uni qo'lladi White. Bu vazn toifasini gapirganda ta'kidlab o'tdingiz, Toni Fergyuson, buni eslamaslikning iloji yo'q. Xabaringiz bor, yaqinda u Serrone'ga, Cowboy'ga qarshi jang o'tkazdi va g'alaba qozondi. Endi
G'alaba baribir g'alaba. Bu jang borasida qanday fikr bildirasiz? O'sha payt hozir jang to'xtatilib turib ochko hisoblanganda ham Fergyuson yutgan bo'lardi. Deylik, agar Cowboy bosh tortmagan yoki shifokor to'xtatmaganda, shunchaki ochko hisoblanganda ham Fergyuson yutgan bo'lardi. Ko'rinib turgan edi ushbu jangda Cowboy zo'r jangchi, lekin bir paytlar Habib to'g'ri gapirgan, baribir u o'rtada meyonalik shtampidan qutula olmaydi. Fergyuson boshqa daraja ekanligi ko'rindi va Donald Cerrone bilan Tony Fergyuson o'lganda UFC'ga xos bo'lgan haligi kutilmaganlik effekti rol o'ynamasa agar Tony ustun baribir hamma tomonlama adolatli natija qayd etildi va Fergyuson hozir mana bu qiziq bo'ladi. Men Dana Whitening o'rnida bo'lganimda hozir Tony bilan Conorni tayyorlayverardim bu yoqda. Tony bilan Conor jang o'tkazgandan keyin g'olibi haligi bilan to'qnashi, mana bu ideal bo'lardi endi variant. Demak, bu mavzu MMA mavzusini davom ettiradigan bo'lsak, og'ir vazn toifasida ham bir ajoyib jangchilar paydo bo'ldi. Misol uchun Daniel Cormier avvaldan bor, lekin pastroq vaznda, bitta vazn past vazn toifasida jang olib borardi. U super og'ir vazn toifasiga o'tdi va Miocic mag'lubiyatga uchradi. Va chempionlik kamari hozir unda, lekin Jones bilan qandaydir jangdan qochib yurgandek taassurot uyg'otyapti. Chunki biladi Jones uni yutadi. Hamma odamni, hamma sportchi, ayniqsa jangchilarni noqulay raqibi bo'ladi-yu. Uslubiy jihatdan Cormier uchun Jones umuman noqulay raqib va menimcha 3-jang o'tkazilgan taqdirda ham baribir Jon Jones yutadi. Bu shaxsiy fikr. Shuning uchun ham Cormierni o'zi ham juda aqlli inson, tushunib turibdiki, unga bu yo'l to'g'ri emas. Ya'ni o'zi o'sha payt ikkinchi marta Jonsga yutqizib doping bo'lmaganda, Cormier umuman faoliyatini tugataman deb e'lon qilib yuborgan, misol uchun. Keyin Jonsda doping topilgandan keyin, nohaq ekan deb turib yana qaytdi va qizig'i qaytib turib og'ir toifa chempioni bo'lib ketdi. O'zi og'ir toifada bo'lish kerak ham o'zi Cormier jismoniy imkoniyatlaridan ham kelib chiqadigan bo'lsak agar, o'zi ham aytadi-yu, qiynalaman men o'sha yarim og'ir toifaga tushishga, vazn yo'qotishga qiynalaman dedi. Shunga meni fikrimcha ular o'rtasida 3-jang o'tkazishdan hech qanaqa foyda yo'q Cormierga va u yaxshi tushunib turibdiki yutqazadi va lekin Jonsga kerak. Jonsga nimaga kerak? Chunki bu eng katta shou bo'ladi. Ularning 3-jangi u katta pul ishlab topadi. Plus yana bir marta tasdiqlab qo'yadiki, ularning davrida DC Jones davrida Jones ustunligini yana bir marta istab. Chunki oldingi g'alabalardan keyin muammo kelib chiqqan. Oldingi g'alabalardan keyin muammo kelib chiqqan va DC har gal aytadiki, nohaq yutganman deydi. Doping yordamida yutgan deydi. O'sha narsani nuqta qo'yish uchun ham Jones ovlab yuradi, Cormierni ovlab yuradi, ammo menimcha maqsadi yo'q. Bo'lsa, men birinchi xursand bo'ladigan odamman, lekin bo'lmasa kerak. Katta ehtimol bilan Miocicni o'zi DC'ni yutib qo'ysa kerak. Katta ehtimol bilan. Birinchi jangini ham tasodifiy g'alaba deb o'ylayman. Zarba tushib qolgan, ko'rinib turgan edi. U yerda Miocic yaxshiroq ko'rinayotgandi. O'sha yaqin masofada zarba o'tkazib yubormaguncha. Aslida Miocic aqlli jang olib boradi. Buni Ngannuga qarshi bo'lgan jangda ham ko'rganmiz. O'ylaymanki, shu Miocic bilan Cormierni revansh jangi. Bu borada qanday? Cormier muvaffaqiyatini davom ettira oladimi? Hozirgina aytib o'tdim, Miocicni o'zi yutib qo'ysa kerak Cormierni, bu hisoblayman. Negaki Miocic o'shanda ozgina e'tiborsizlik qilib bitta zarba evaziga muvozanatni yo'qotdi, yutqazdi. Necha daqiqa tushdi? O'sha zarbagacha bo'lgan jarayonni oling. Miocic dominant bo'layotgan edi. Shunga meni fikrimcha Miocic kamarni o'ziga qaytarib olsa kerak deb o'ylayman. Bugun bir xabarda o'qib qoldim. Bellator borasida o'sha so'nggi imperator Fyodor Yemelenko Bellator bilan shartnoma imzolabdi va faoliyatini davom ettirmoqchi. Aynan bu borada o'sha sobiq hamyurtimiz Farg'onada tug'ilgan uni avvalgi menejeri Fingelstein fikr bildirdiki,
Fyodor Emelianenko Bellatorda faoliyatini davom ettira oladi. Lekin unga hozirgi avlod vakillari qarshi chiqsa, qiyinchilikka uchraydigan tarzdagi fikrni bildirgan. Siz bu borada nima deya olasiz? Fyodorda Bellatordagi Bu borada qisqa aytib o'taman. Men qarshiman bunga. To'g'ri, finalgacha yetib bordi turnirda. Lekin Frank Mir, Sonnenlar bilan jang oldi. Sonnen tugab bo'lgan edi. Ungacha tugab bo'lgan edi. Mana hozir kechagina yana Machida yosh bola qilib tashadi Sonnenni. Xohlagancha urdi, xohlagancha tepdi. Sonnen tugab bo'lgan edi. Mir ustidan lekin munosib bo'ldi. Endi u yerda revansh kayfiyati ham bor edi. Menda shunaqa fikr paydo bo'lyaptiki, Fyodor o'zini haligi merosi bor-ku, shuncha yig'ib kelayotgan merosini to'kib tashlayapti bu orqali degan fikr. Hozir haligacha uni eng zo'rlardan bittasi deyishadi tarixda, MMA olamida eng zo'rlardan bittasi deyishadi. Hozir yana qaytib yoki oddiyroq jangchilar bilan chiqib g'alaba qozongan taqdirda ham yoki kuchlisiga qarshi chiqib mag'lubiyatga uchragan taqdirda ham baribir obro'si to'kiladi. Haligi Roy Jones voqeasi deb ham. Mazmunli suhbatingiz uchun rahmat. Nasib bo'lsa keyingi ko'rsatuvlarda yanada batafsil suhbatlashamiz. Demak, qadrli muxlislar, bugungi ko'rsatuvimiz o'z yakuniga yetdi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr.